Assalomu alaykum. Efirda Axborot 24 dasturi. Mamlakatimizda insonparvarlik, mehr, shafqat va o'zaro xolis yordam singari g'oyalarga qaratilgan umumxal harakatlari bugun barchani bir maqsad sari birlashtirmoqda. U ham bo'lsa, koronavirusni mardonavor yengish, yurtdoshlarimizning salomatligini saqlashdan iborat. Inson manfaatlari hamma narsadan ustun degan g'oyani o'zida mujassam etgan shu kabi ezgu ishlarning ko'lami muborak Ramazon oyiga hamohang ravishda tobora kengayib bormoqda. Saxovat va ko'mak umumxalq harakati. Davlat rahbarining mazkur tashabbusi ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlami faol qo'llab-quvvatlanishini anglatadi. Sahovat va ko'mak umum xalq harakati davlatimiz va xalqimiz qudratining amaliy namoyonidir. Davlat rahbarimiz topshiriqlariga binoan hozir kunda barcha ishlab chiqarish korxonalari karantin bo'lishiga qaramay ish faoliyatini boshlayapti. Biz ham Toshkent chin zavodi faoliyatini boshladik. Hozirgi kunda karantin qoidalariga to'liq amal qilgan holatda ishlab chiqarishimizni boshladik. Saxovat va ko'mak umum xalq harakati doirasida hozirda Olmazor tumanida kam ta'minlangan 50 ta xonadonni oila a'zolarining ish bilan ta'minladik. Bu ham albatta hozirgi og'ir sharoitda oz bo'lsa-da moddiy yordam olishlariga bir ko'mak bo'ladi. Mana shu og'ir davrlarda xalqqa yordam qilgan tadbirkorlarga davlat tomonidan imtiyozlar berilyapti. Albatta bu kelgusida bizni ishlarimizga rivojlanishimizga ancha yordam bo'ladi. 11 yildan beri tadbirkorlar bilan shug'ullanib kelmoqdaman. Xalqqa tuxum va go'sht yetkazib beramiz. Biz shu vaqtgacha davlatimiz tadbirkor qildi, hamma sharoitlar yaratib berishdi. Lekin bir narsaki, endi bizga yana nima deyapsiz? Kim bir xayriya qilsa, biz yana sizlarga provizor beramiz. Barcha yordamlarni, imtiyozlarni biz olib olganmiz. Kreditlarni ham olganmiz. Endi bizda o'zimiz ko'nglimizdan chiqarib shu xalqimiz bilan prinsipimiz yoniga hamnafas bo'lib ishlashimiz bizga darkor. Parrandachilik korxonamizni kengaytirib, ayni mana shu karantin kunlarida biz yangi xizmat ko'rsatish majmuasini ochdik va UCT ish o'rni yaratildi. Bunga faqat kam ta'minlangan ehtiyojmand oilalarni farzandlarini ishga oldik. Tumanimiz hokimiyati bilan biz o'rganib chiqdik. 50dan oshiq tumanda ota-onasidan baroq yetim qolgan bolalar bor ekan. Mana shu bolalarning har biriga 1.5 million so'mdan mablag' ajratib berishga qaror qildik. Va bundan keyin ham xalqimizga yordam berishni ayamaymiz. Yana bir niyat amalga oshiryapmizki, 40 ta ehtiyojmand oilalarning har biriga 15 dollardan tovuq yetkazib, ularni ham mehnat qilishga o'rgatishga harakat qilyapmiz. Bizning Amudaryo Tekis xorijiy korxonamiz ham shunday sinovli kunlarda xalqimizga yelkadosh bo'lish, og'irini yengil qilish maqsadida kam ta'minlangan oilalarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan tadbirlarga o'z hissasini qo'shishga qaror qildi. Biz Amudaryo tumanida yashovchi 100ga yaqin oilaga 3 oy davomida homiylik va xayriya yordamini ko'rsatib, ularga 1-darajali oziq-ovqat va kundalik ehtiyoj tovarlarini, shuningdek, naqd pul ko'rinishdagi mablag'larni yetkazib beramiz. Prezidentimizning bu tashabbuslari ayni vaqtida bir o'rinli bir tashabbus bo'ldi. Eskidan bilamizki, agar bir qo'shnimiz yoki bir yaqinimiz bir qanaqadir bir og'ir holatga tushib qolsa yoki qiyinchiliklarga duch kelsa, albatta imkonimiz darajasida yordam beramiz va ko'maklashamiz. Biz ham Toshkent shahri Yakkasaroy tumanida tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanamiz. O'sha umumxalq harakati bo'yicha ham hozirgi kunda 3 oy vaqt davomida o'sha kam ta'minlangan oilalarga moddiy yordam, ya'ni moddiy ko'maklashish uchun 200 ta xonadonni o'z qaramog'imizga oldik. Bundan tashqari, hozirgi kunda karantin davrida qurilish sohasida faoliyatimizni qisman tiklash yo'li bilan 1000ga yaqin ishchimizni o'z ish faoliyatiga qaytardik va hozir ko'rib turganingizdek ish faoliyatini olib bormoqdamiz. 117 ta kam ta'minlangan oilalar shakllantirdik. Bu oilalarni o'zimizning qaramog'imizda olamiz. 3 oy davomida shularni oziq-ovqat mahsulotlari bilan, dori-darmonlari bilan, ish bilan ta'minlash kerak bo'lsa, bugungi kunda biz ish bilan ta'minlab beramiz. Uyda o'tirgan 25 nafar oilani biz olib, shu yerda ish bilan ta'minladik. Fursatdan foydalanib shu tadbirkorlarimizga murojaat qilmoqchi edim. Muhtaram prezidentimizning aytganlaridek, bir yoqadan bo'sh chiqarib, jipslashimiz kerak. Bu kunlar ham o'tib ketadi.
Dünyadaki har bir xalq va har bir millatning o'ziga xos qiyofasi bor. O'zbek xalqiga monand xislatlar mehr-oqibat, ezgulik kabi tushunchalar bilan uyg'unlik kasb etadi. Hozirgi sinovli kunlarda millatimizning ana shu jihatlari bor bo'y bastini yanada namoyon etmoqda. Respublikamizning har bir hududidagi mahallalarda haqiqatan ham ijtimoiy ko'makka muhtoj oila va xonadonlar ro'yxati shakllantirilib, ularga oziq-ovqat mahsulotlari va boshqa kerakli buyumlar taqdim etilmoqda. Xayriya tadbirlariga saxovatpesha insonlar baholi qudrat hissa qo'shmoqda. Yangiyo'l tumani hokimligi hamda tuman homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazi tomonidan hududda yashovchi bir qator ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar holidan xabar olindi. Jumladan Said ota mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 100 yoshga kirgan O'lmas aya xonadonida bo'lib, 10 turdan ortiq bo'lgan birlamchi oziq-ovqat mahsulotlari topshirildi. Shuningdek, ayaning yashash sharoitlari bilan tanishdilar. Ushbu mahallada yashovchi Rahima Ahmedova mana bir necha yildirki farzandlarini yolg'iz o'zi tarbiya qilmoqda. Ijarama-ijara turib charchagan Rahima uy-joy olish uchun tuman hokimligiga murojaat qilgan. Ushbu murojaat hokimlik tomonidan tez orada o'rganib chiqilib, ular uchun Umid mahalla fuqarolar hududidan ijtimoiy uylardan birining kaliti tuman hokimi tomonidan topshirildi. Qiynalib yuradim, kvartira-kvartira yuradim, ikki farzandim bilan. Bugun orzumga yetdim. Prezidentimizga, hokimiyatimizga minnamin rahmat deyman. Yaxshi niyat bilan o'g'lini uylantirishga taraddud ko'rayotgan ota-ona yoshlar uchun sharoit yaratishga qo'li kaltaligidan qiynalayotgandi. Mutasaddilar ayni masalaga ham alohida e'tibor qaratib, yangi uyning taraddudini boshlab yubordi. Tez orada mana bu joyda alohida kelin-kuyov uchun mo'jazgina uy qad ko'taradi. Tuman homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markaziga saxovatpesha tadbirkorlar tomonidan oziq-ovqat mahsulotlari topshirildi. Fuqarolardan kelib tushayotgan murojaatlar orqasida bugun aynan qiyin vaziyatga tushib qolgan, ishsiz qolgan fuqarolarimizga biz oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib berishni yo'lga qo'yganmiz. 3 oy davomida tadbirkorlarimiz nafaqat ularni moddiy va ma'naviy, ularni ishsizlik darajasini ham bartaraf etishga qo'l urishdi. Ushbu sinovli kunlarda bu mahsulotlar ushbu hududda yashovchi ehtiyojmand oilalarga yetkazib beriladi. Saxovat va ko'mak umumxalq harakati mazkur ezgu g'oya Andijon viloyatida faoliyat yuritayotgan barcha tadbirkorlarni harakatida o'z ifodasini topayotgani borgan. Misol uchun Shahrixon tumanidagi Andijon mahalla fuqarolar yig'ini o'ramida joylashgan mana bu Bahor quyoshi mas'uliyati cheklangan jamiyati yaqinda o'z faoliyatini boshlagandi. Hozirda hududdagi 50 nafar ish bilan band bo'lmagan opa-singillarimiz bu joyda faoliyat yuritmoqda. Tadbirkor Anvarbek Alijonov, davlatimiz rahbari raisligida o'tkazilayotgan har bir yig'ilishni mas'uliyat bilan kuzataman deydi. Bundan ruhlanib qishloqdagi 5ta mahallasidagi kam ta'minlangan ehtiyojmand, nogironligi bor fuqarolarning 50 nafarini otaliqqa olibdi. 3 oy davomida bu tadbirkorimiz yana o'sha kam ta'minlangan oilalarda o'zini nimasiga olgan, qaramog'iga olgan, ular bilan ularga oziq-ovqat mahsulotlari, kiyim-kechak, hamma narsasini qilib berishga va'da beryapti. Andijon viloyat hokimligi, prezident xalq qabulxonasi vakillari ishtirokida yana bir nogironligi bor, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oila holidan ham xabar olindi. Katalakdek hovlida 5 xo'jalik istiqomat qilayotgan oilaga uy zarur. Tadbirkor mazkur murojaatni shu kunning o'zida hal qilishga kirishdi. O'zimni tashabbusimdan kelib chiqib borib, uni shart-sharoitini o'rgandim. Haqiqatda shunga muhtoj ekan. Men xudo xolasa mana 1 oy, 1 yarim oy ichida uyini bitkizib ochib beraman. Bugun xayr-saxovat jarayonida Farg'ona viloyatidagi yirik korxonalar, ularning joylardagi tarkibiy bo'linmalari, fermerlar va klaster xo'jaliklari ham ixtiyoriy qatnashib, nimalarga qodir ekanliklarini ko'rsatyaptilar. Solalardan va kredit qarzlarimiz bor, kreditlardan o'sha demak ta'til berishdi. Albatta, korxonaning bu ishlab chiqarishga juda katta yordam beradi. Korxonamizda 60dan ortiq ishchilar xizmat qiladi. Ya'ni 30 ta ishchini ishga jalb qilib, xaridorlarning talablariga asosan mahsulot yetkazib berishda harakatni qilyapmiz. Saxovat va ko'mak umummilliy harakatida qo'qonlik tadbirkorlar ham faol bo'lishni maqsad qildilar. 2020-yil 23 aprel kuni o'tkazilgan mehnat yarmarkasida 8ta xususiy tadbirkorlik subyektlari faol qatnashib, bir kunda 311 ta ishchini ishga qabul qildilar. Korxona rahbariyati bugungi sinovli davrda yana 100 nafar yangi ish o'rni yaratish taraddudida.
Ana shunday xayrli tashabbusni Qo'shtepa tumanidagi Ismoiljon gilamlar korxonasida ham ko'rdik. Korxona uy mehnati bilan 500 dan ortiq xotin-qizlar uchun ishlash va maosh olish imkoniyatini yaratdi. Koronavirus pandemiyasi davrida ham biz hozir asosan 90% ni uylarga dastgohlarini yetkazib berganmiz, ish haqlarini ham uylarga yetkazib beryapmiz. Hozirgi kunda oziq-ovqat mahsulotlari, sanitariya mahsulotlarini ham hammasini uylariga bitta-bitta olib borib yetkazib beryapmiz. To'r sotiqdan iborat toshliq joyini chiqindilar va toshlardan tozalab, gulzor yaratgan Abrorjon va Shahnozaxon Karimovlar esa shu kichkinagina issiqxonada Abdulla Qodiriy mavzesidagi ko'p qavatli uylarda istiqomat qilayotgan 10 nafar ayolni ish bilan ta'minladilar. Buni atrofda hali kunlik ishchilar bor edi. O'shalarda biz doimiy ish qilib olganmiz. To'r sotiqda hozir 10 ta ishchi odam bor. Yana biz ishga olib, yana ishchi o'rinni yaratib, ish bilan ta'minlaymiz. Sahovat va ko'mak xalqimizning ezgu niyatli har bir vakilini uyg'otdi bugun. Faqat oziq-ovqat bilangina emas, balki ish o'rni bilan xayr-saxovatlarini namoyon qilyaptilar. Yaxshilikning mukofoti esa yaxshilikdir. Qoraqalpog'istonlik tadbirkorlar ham xalqimizning boshiga tushgan og'ir va sinovli kunlarning mushkulini yengil qilishga bel bog'lashgan. Nukus qalasi uyje qurilish mexanizmi tomonidan 20 tonna guruch mahsuloti xarajuk tumanda joylashgan Titan sement korxonamiz tomonidan 10 tonna guruch mahsuloti qolaversa Kigil rayonida 10 tonna guruch mahsulotini yetkazib beruv shechimini keldik. Ajratilgan moliyaviy va moddiy yordamlarning qanday maqsadlarga sarflanishini juda yaxshi tushunadigan tadbirkorlar yangidan tuzilgan harakatga qo'shilmoqdalar. Buni prezidentimiz tomonidan juda ko'p imkoniyatlar beribdi. Biz yerda yosh tadbirkorlarga javob ritmida o'zlarimiz ham tayyormiz yordam beruvni. Endigi jag'inda buni usunday usul koronavirus kesilgan jeyuvda yordam beruvga biz ham tayyormiz. Buni sut mahsulotlaridan tag'ida boshqa qaramalab keldik. Qaramaldi xudo xolasi soyib, go'shin kim ta'minlagan xo'jaliklarga tarqatib beramiz. Jamg'armaga moliyaviy va moddiy yordam kelib tushishi davom etmoqda. Yangi turdagi koronavirusning tarqalishi jahon hamjamiyati uchun favqulodda holatga aylangan. Hozirda dunyo siyosati va iqtisodiyoti uchun pandemiyaning yakuniy oqibatlari qanday bo'lishini oldindan bilib bo'lmayapti. Dunyo davlatlarida virus bilan kasallanish esa haligacha xavotirli. Xo'sh, O'zbekistonda bu borada vaziyat qanday? Raqamlar va mutaxassis fikri shu haqda. Respublika Sog'liqni saqlash vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, O'zbekistonda koronavirus bilan kasallanganlar soni 1836 nafar, sog'ayib ketganlar 707 nafarni, vafot etganlar 8 kishini tashkil etmoqda. Virusologiya ilmiy tekshirish instituti rahbariyatidan olingan ma'lumotga ko'ra, u yerda davolanayotgan 103 nafar bemorning 30 nafarida pnevmoniya klinik belgilari kuzatilyapti. 2 nafar bemorning ahvoli og'ir, ulardan 1 nafarining ahvoli esa o'ta og'ir deb baholanyapti. Epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish instituti rahbariyati taqdim etgan ma'lumotga ko'ra, u yerda davolanayotgan 66 nafar bemorning 2 nafarining ahvoli og'ir deb baholanyapti. Toshkent tibbiyot akademiyasining ko'p tarmoqli klinikasi taqdim etgan ma'lumotga ko'ra, u yerda davolanayotgan 145 nafar bemorning 47 nafarida pnevmoniya klinik belgilari kuzatilyapti. Bemorlarning 4 nafarining ahvoli og'ir, 1 nafarining ahvoli o'ta og'ir deb baholanyapti. Koronavirus kasalligiga chalinib, shifoxonalarga yotqizilgan bemorlarni davolashda ijobiy natijalar kuzatilyapti. Koronavirus infeksiyasini yuqtirib olgan bemorni aniqlab, uni boshqalardan ajratish bo'yicha faol choralar qo'llaversa, fuqarolarning o'zini yakkalash, ijtimoiy masofalanish, karantin qoidalariga qat'iy amal qilish. Bu O'zbekistonda COVID-19 ga qarshi kurash strategiyasining mohiyatini tashkil etuvchi muhim omillar. O'z vaqtida bajarilgan va bajarilayotgan shu kabi ishlar natijasida kasallanganlar samarali davolanib, sog'ayib chiqqanlar soni kun sayin ortib bormoqda. Epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish instituti ostonasida bugun yana sog'ligimiz posbon. Yaxshi ahvoli. Doktor menga yaxshi qarasdi.
Nukus shahridagi Respublika bolalar yuqumli kasalliklari shifoxonasida bugun yana bir tarixiy kun. Sababi koronavirusga chalinib, ushbu muassasada davolanayotgan yurtdoshlarimizning yana bir guruhi sog'ayib, reabilitatsiyaga kuzatib qo'yildi. Qayashanda keldik, biroq mediklerimiz bizlarga bir jandan psixologday bo'lib yordam berdi. Bemor bilan shifokor bir tomonda turib, kasallikka qarshi kurashgan taqdirdagina undan ustun kelish mumkin deyishadi bu yerda faoliyat yurituvchi tibbiyot xodimlari. Xastalikni yengib chiqqan yurtdoshlarimiz endi 10 kun davomida Nukus shahar markaziy shifoxonasida reabilitatsiyadan o'tib, o'z oilalariga, yaqinlari yoniga qaytishadi. Hozirgi kunga qadar Qoraqalpog'iston Respublikasida ushbu kasallikdan davolanganlar soni 29 nafarga yetdi. Surxondaryo viloyatiga Rossiya davlatidan charter reys bilan olib kelingan hamyurtlarimizning yana 3 nafari sog'ayib, reabilitatsiya markaziga kuzatildi. Sanoqli kunlarda og'ir dardni shifokorlar ko'magida yengib, odatiy hayotga qaytayotgan bemorlarning quvonchi bir olam. Surxondaryo viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasida kunni tunga ulab xizmat qilayotgan shifokorlar va hamshiralarning ayni vaqtdagi shijoati hozirda davolanayotgan 26 nafar bemorning sog'ayishiga ham kuch va dalda bo'lishiga ishonamiz. Bu olqishlar viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasidan koronavirus tashxisi bilan davolangan yana 16 nafar bemorlarning tuzalib chiqqani sharafiga. Ko'rib turganingizdek, sog'lom hayotga qaytgan yurtdoshlarimiz tetik va bardam. Meditsina kuchliki biz o'zimiz shunchalik kasal bo'lib turib, sog'lomlashtirib, u hayotga shunchalik qaytdik. Ming bor shukr. Biz o'zimizni juda yomon his qiluvdik. Shotga kelib, shunchalik doktorlarimizga rahmat, shart-sharoitlar yaratib berganlariga. Bemorning tuzalib sog'lomlashishi avvalo shifokor mutaxassisning to'g'ri muolajasi, qolaversa o'zidagi ruhan tetiklikdan. Xorazm viloyatida shu kungacha 61 nafar koronavirusga chalingan bemorlar laboratoriya tekshiruvlariga ko'ra sog'lom ekanligi tasdiqlandi. Albatta, shifokorlar yana bu sonlar ko'rsatkichi yuqori bo'lib borishiga umid berishmoqda. Endilikda ushbu yurtdoshlarimiz yana 14 kun mobaynida reabilitatsiya davrini o'taydilar. Shundan so'ng bemalol o'z oilasi bag'riga qaytadilar. Navoiy viloyati shifokorlari uchun ham bugun unutilmas lahzalarga boy bo'ldi. Viloyatga mehmon sifatida tashrif buyurgan 2 nafar fuqaroda kasallik aniqlangach, ular viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasiga davolanish uchun joylashtirilgan edi. Oradan 30 kun o'tib, nihoyat ularning bir nafari darddan forig bo'lib, oilasi bag'riga qaytadigan bo'ldi. Viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasida hozir yana bir nafar bemor qolmoqda. Shifokorlar uning salomatligini qoniqarli deb baholamoqdalar. Demak, tez kunlarda yana xushxabar eshitamiz. Farg'ona viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasida ham koronavirus infeksiyasiga chalingan 22 nafar bemor butunlay sog'aydilar. Sog'ayganlarning 19 nafari charter reys orqali Turkiyadan, bir nafari Misrdan va yana bir nafari Praga shahridan Farg'onaga kelishgan va karantinga olingan. Sinovli damlarda haqiqiy vatanparvarlik namunasini ko'rsatib, faoliyat yuritayotgan minglab shifokorlarimiz sayi harakatlarining mevasi sog'aygan bemorlar quvonchida aks etmoqda. Xastalikdan forig bo'lganlar viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi mas'ullari ishtirokida reabilitatsiyaga kuzatildi. Viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasidan shu paytga qadar 30 nafar bemor sog'aygan bo'lsa, endilikda ularning soni 52 nafarga yetdi. Buxoroda ham ushbu virusdan kasallanish qayd etilgandan bugunga qadar uni bartaraf etish, tarqalishining oldini olish, davolash uchun barcha chora-tadbirlar, aniq vazifalarning amalga oshirilganligi tufayli 210 nafar bemor sog'lom hayotga qaytdi. Navbatdagi 32 nafar bemorlarning reabilitatsiyaga kuzatish tadbirlari buni yana bir bor namoyon etdi. Viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasidan reabilitatsiyaga kuzatilgan 10 nafar bemorning 9 nafari Rossiyadan, bir nafari Turkiyadan maxsus charter reyslar orqali Buxoroga olib kelingan. Ularning eng kattasi 74 yoshda bo'lsa, eng kichigi 15 yoshda. Shifokorlar sayohat harakati bilan ular ham ushbu darddan forig bo'ldi. Samarli davolash muolajalaridan keyin so'nggi tekshiruvlar ularda infeksiya yo'qligini ko'rsatdi. Sog'ayganlar reabilitatsiyaga kuzatib qo'yildi. Bugungi pandemik vaziyatda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar xalqaro hamjamiyat va nufuzli mass-media tashkilotlari tomonidan e'tirof etilmoqda. Masalan, Xitoyning Jinminjibao gazetasi O'zbekiston rahbari aholini har tomonlama qo'llab-quvvatlash masalasiga yuksak e'tibor qaratayotganini yozsa, Ispaniyadagi yetakchi El Mundo Financiero gazetasi O'zbekiston prezidenti hozirgi sharoitda aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashda davlat va biznes sa'y harakatlarini birlashtirganligini ta'kidlagan.
Amerika O'zbekiston savdo palatasi raisi Kerolin Lem ham mamlakatda koronavirus tarqalishining oldini olish bo'yicha ko'rilayotgan inqirozga qarshi choralarni yuqori baholadi. Amerika O'zbekiston savdo palatasi a'zolari COVID-19 pandemiyasiga qarshi kurashda O'zbekiston xalqini qo'llab-quvvatlashga tayyor. Yangi virusli infeksiya tufayli mavjud cheklovlarga qaramay, biz gumanitar va tijorat yordamini ko'rsatish orqali O'zbekistonning iqtisodiy rivojlanishiga ko'maklashish ishlarini davom ettirmoqdamiz. Prezident Shavkat Mirziyoyev rahbarligida aholi, xususiy kompaniyalar, xorijiy korxonalar va investorlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida inqirozga qarshi choralar ko'rilayotganligini yuqori baholaymiz. O'zbekiston rahbariyatining iqtisodiyot va biznesni rag'batlantirish, ularga ko'mak ko'rsatishga qaratilgan harakatlari alohida e'tiborga loyiqdir. Xususan, 1 milliard dollarlik inqirozga qarshi kurashish jamg'armasining tashkil qilinishi mamlakatning barcha sanoat, xizmat ko'rsatish, savdo, transport va logistika turlarining barqaror ishlashini ta'minlaydi. Ayni murakkab davrda O'zbekiston Osiyo taraqqiyot banki, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki, Xalqaro valyuta jamg'armasi, Jahon banki kabi xalqaro moliya institutlari bilan faol hamkorlik qilishga tayyorligini namoyish etdi. O'zbekistonda pandemiyaga qarshi faol va qat'iyatli ravishda kurashayotgan o'z xalqi, mahalliy kompaniyalar, xorijiy korxonalar hamda investorlarni himoya qiladigan do'stlarimiz bor. O'zbekiston Respublikasining bunday beg'araz qadami bizning kompaniyalarimizga inqiroz davrida O'zbekistonda ishlashni davom ettirish, biznesning ishonchli va halol sherigi bo'lib qolishga katta ishonch uyg'otadi. Ishonch biznesdagi eng qimmatli mahsulotdir. Amerika Qo'shma Shtatlari O'zbekiston savdo palatasi O'zbekistonga va uning pandemiyaga qarshi kurashish qobiliyatiga ishonadi. Amerika Qo'shma Shtatlari O'zbekiston savdo palatasi O'zbekistonga va uning pandemiyaga qarshi kurashish qobiliyatiga ishonadi. Biz O'zbekistonning COVID-19 bilan bog'liq vaziyatga tezkor javobini va biznesning yangi standartlarini o'z vaqtida qabul qilishni olqishlaymiz. O'zbekistondagi islohotlar jahon matbuoti nigohida bo'lib turibdi. Eurasianet internet nashrining yozishicha, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev mamlakatni koronavirus keltirib chiqargan joriy inqirozdan olib chiqish maqsadida nafaqat iqtisodiyotga moliyaviy mablag' yo'naltirdi, balki ishbilarmon va tadbirkorlarga ishsiz va ehtiyojmandlarni qo'llab-quvvatlash borasida ham murojaat bilan chiqdi. Davlat rahbarining aytishicha, ayni vaziyatda kelib chiqqan ishsizlik va murakkabliklar u boshlab bergan saxovat va ko'mak umummilliy harakati orqali hal etilishi mumkin. Prezident Shavkat Mirziyoyev bir nafar biznesmen 10 ta oilaga moliyaviy ko'mak ko'rsatishi, boshqasi esa 20 ta ehtiyojmand oilaning bandligini ta'minlashga yordam berishini taklif etmoqda. Mamlakat ushbu xayriya aksiyasida ishtirok etadigan kompaniyalarga esa kredit, ijara va soliq sohasida qator imtiyozlarni taqdim etadi, deb yozadi Eurasianet internet nashri. New York Times gazetasining yozishicha, O'zbekiston koronavirus tarqalishining oldini olish yo'lida Toshkent shahri yaqinida 10 ming o'ringa mo'ljallangan yuqumli kasalliklar shifoxonasini ochishga tayyorlanmoqda. Obyekt aholi orasida kasallik yuqtirganlarni davolash hamda xorijiy davlatlardan kelgan fuqarolarni karantinga joylashtirish uchun mo'ljallangan, deyiladi New York Times gazetasi maqolasida. Dasturimiz davom etadi. Toshkent vrachlar malakasini oshirish institutida mamlakatimizda bo'lib turgan xitoylik bir guruh shifokorlar ishtirokida onlayn muloqot tashkil etildi. Yurtimizdagi qator tibbiyot muassasalari va Xitoyning Nanchan shahrida joylashgan gospital mutaxassislari bilan masofaviy muloqotda koronavirus infeksiyasini davolash va diagnostikasida o'ziga xos yondashuvlar hamda tajriba almashish e'tibor markazida bo'ldi. Koronavirusga chalingan yana bir bemorni davolash bo'yicha muolajalar rejasi, laborator tahlil va tibbiy xulosa. Mana bir haftadirki, xitoylik shifokorlardan iborat 15 kishilik guruh yurtimiz hududlarida bo'lib, mahalliy tibbiyot mutaxassislari bilan bemorlarni davolash bo'yicha hamkorlikda ish olib bormoqda. Mazkur guruh a'zolari Xitoyning Nanchan shahridan bo'lib, ushbu ma'muriy markaz Xubey provinsiyasi bilan chegaradosh hisoblanadi. E'tiborlisi, Nanchan shahri virusdan tuzalganlar soni bo'yicha Xitoyda birinchi o'rinda turadi. Toshkent vrachlar malakasini oshirish institutida bo'lib o'tgan onlayn muloqotda poytaxtimizdagi virusologiya ilmiy tekshirish instituti klinikasi hamda epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish instituti klinikalari shifokorlari xitoylik hamkasblari bilan o'zaro maslahat olib bordilar.
Bunda har bir bemorning ahvoli tahlil qilindi. Galdagi davolash rejalari belgilab olindi. Bular ikki bo'linib Farg'ona vodiysiga borishdi. Viloyat klinikalarini ishi bilan tanishib, Samarqand, bugun bir guruhi bilan Nukus va Urgen shahriga uchib ketishadi. Shu bilan birga har kuni ikki martadan telemeditsina yordamida klinikalarda hozir davolanayotgan o'rta og'ir va og'ir bemorlarni davolash muolajalarini ham maslahatlashgan holatda birgalikda o'tkazilyapti. Distansion telemeditsina haqiqatan ham samarali bo'ldi, boisi bunda har bir jihat e'tibordan chetda qolmadi. Bemorga tavsiya etiladigan dori preparatlari, uning ta'sir etuvchi xususiyatlarigacha barchasi tahlil qilindi. Onlayn maslahatlashuvlarga Xitoydagi yetakchi tibbiyot klinikalari mutaxassislari ham qo'shildi. Xususan, Xitoyda epidemiya davrida ko'rilgan choralar, koronavirusga qarshi vaksina ishlab chiqarish borasidagi tadqiqotlar to'g'risida to'xtalib o'tildi. Biz mamlakatingizning juda ko'p joylarida bo'ldik. COVID-19 infeksiyasiga qarshi keskin choralar ko'rilgan. Davlat tomonidan karantin tadbirlari bo'yicha olib borilayotgan ishlarni aholi qo'llab-quvvatlamoqda. Hozirgi sharoitda birinchi qiladigan ishimiz profilaktikani sifatli yo'lga qo'yishdir. Boisi kasallikni shu orqali jilovlash mumkin. Bugungi telemuloqotimiz juda samarali bo'ldi. Biz O'zbekistonda ushbu kasallikni davolash bo'yicha yo'lga qo'yilgan tajribani yuksak baholaymiz. Video muloqotda kelgusida ham hamkorlikni izchil yo'lga qo'yish zarurligi aytib o'tildi. Prezidentimiz tashabbusi bilan tashkil etilgan xotin-qizlarning muammolarini o'rganish va hal etish, moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlashga qaratilgan chora-tadbirlarni amalga oshirish bo'yicha respublika ishchi guruhi Qoraqalpog'iston Respublikasida bo'lib, xotin-qizlar muammolarini o'rgandi. O'rganishlar jarayonida mushkul ahvoldagi oilalar hamda xotin-qizlarga manzilli yordam ko'rsatish bo'yicha aniq chora-tadbirlar ishlab chiqilib, amalga oshirildi. Tafsilotlar Olima Hamrayeva lavhasida. Respublika ishchi guruhi a'zolari tomonidan hududlardagi ahvolni o'rganish yuzasidan Nukusda o'tkazilgan uchrashuvda ta'kidlanganidek, bugungi kunda joylarda, xususan eng chekka hududlarda xotin-qizlarni qiynayotgan asosiy muammo bu ishsizlikni bartaraf qilish. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi raisi, Respublika ishchi guruhi rahbari Qudratulla Rafiqov boshchiligida tumanda ish o'rinlarini yaratishga oid maxsus reja o'rganilib, har tomonlama chuqur tahlil qilindi. Prezidentimiz tashabbusi bilan Qoraqalpoq xalqining orzu-istaklari e'tiborga olinib, Bo'zatov tumani qaytadan tiklandi. Ish deyarli yo'q hududda respublika ishchi guruhi tomonidan xotin-qizlar yoshlarni ish bilan ta'minlash yuzasidan kompleks dastur ishlab chiqildi. Koalin xomashyosi borligini hisobga olib, Bo'zatov va Mo'ynoqda farfor hamda keramika zavodlarini ishga tushirish mo'ljallangan. Bu minglab odamlar uchun ish o'rinlari yaratish imkoniyatini beradi. Hududda shu paytgacha birorta non ishlab chiqarish sexi bo'lmagan. Mazkur yo'nalishdagi loyiha qo'llab-quvvatlandi. Kelgusida har xil non va non mahsulotlari, qandolat va shirinliklar ishlab chiqarish sexlari quriladi. Bu yerda tadbirkorlik orqali ish o'rinlarini yaratish har qachongidan ustuvor. Shu sababli mahalliy tadbirkorga qurilish uchun 500 million so'm mablag' berildi. 300 million so'm zamonaviy uskunalar sotib olish uchun 1,5 yil muddatga foizsiz kredit ajratildi. Asosiy maqsad har bir bunyod etilajak majmuada bo'zatovli xotin-qizlar uchun yangi ish o'rinlarini yaratib berish. Bo'zatov rayonga respublika ishchi guruhi kelib, ulkan non sexi qurib bermoqchi, usugan mini 500 million pul ajratib berildi. Shumiz paslab 15 hayal qizni shumiz bilan ta'minlamoqchiman. Bo'zatov tumani shanga qala bo'lgani uchun non sexi yo'q edi, sog'an non sexini milliy shirinliklar sexini qo'shib ochmoqchiman. Maqsadim hayal qizlarni shumiz bilan ta'minlov ham xalqimning dasturxonini to'ltiruv. Bo'zatov tumanidagi 20-soyli bolalar musiqa va san'at maktabi, xalq cholg'ulari, folklor, fortepiano hamda estrada yo'nalishlarida ta'lim yo'lga qo'yilgan maktabda 134 nafar iqtidorli bolalar tahsil oladi. Respublika ishchi guruhining navbatdagi amaliy yig'ilishi aynan shu yerda tashkil etildi. Respublika ishchi guruhi rahbari prezidentimizning Qoraqalpog'iston ahliga yuksak e'tibori,
hurmatini yetkazdi. Bu yerda amalga oshirilayotgan ulkan islohotlar haqida to'xtalib, xotin-qizlar masalasi hamisha ustuvor ekanligini alohida ta'kidladi. Tadbirda kam ta'minlangan, ijtimoiy himoyaga muhtoj, imkoniyati cheklangan 70 nafar xotin-qizning 10 nafariga tikuv mashinasi, 20 nafariga salomatligini tiklash uchun sihatgohlarga yo'llanma, 10 ta pech, 20 nafariga 1 million so'mdan moddiy yordam ko'rsatildi. İctimai himoyaga muhtoj ayol o'g'lining buyragini almashtirish va operatsiyadan keyingi tiklanishi uchun 68 million so'm mablag' ajratildi. Musiqa maktabi bolalari uchun 10 ta eng zamonaviy kompyuter va printerlar taqdim etildi. Bozatov rayonining xalqi uchun juda bir quvonchli kun bo'ldi. Ishchi toparlar kelib, har bir xalqimizga, har bir semyaga yordam berib atir. Asirese mana hayil qizlarga e'tibor berib жәрдем беріп отырыпты. Үлкен рахмет айтамын. Моди жәрдем берді. Шаңырағымда 3 награм бар. Мен соларды бағып отырыппын. Мінекей кәсіпкерлік алқам президентіміздің арқасында бүгін маған Ташкент қаласына санаторияға демалуға путевка беріп отырыпты. Хам азық-ауқат жағынан жәрдем беріп отырыпты. Президентімізге хам кәсіпкерлік алқамына шексіз өзімнің міндетаршылығымды білдіремін. Құрметті міне президентімізге рахмет. Мына біздің халқымызға сондай жетіспей қалған жерлерін жеткеріп атырыпты мінекей. Азық-ауқат жөнінде тігу машинасын беріп атырыпты міне, пұл менен тәмінледі қожалықтарымызды, глем беріп атырыпты, ысыту пешін берді. Сондай ітібарына рахмет президентіміздің. Құдай мың жасасын, со алдымызда аман болсын, жүрай бір қуанышлымыз. Chekka hududlardan biri Shumanay tumani ayollariga go'zallik saloni shu paytgacha faqat orzu bo'lgan. Respublika ishchi guruhi a'zolari kelib, bu yerda xotin-qizlar uchun yangi go'zallik salonini tashkil qilishdi. Qishloq xotin-qizlari ish bilan ta'minlandi. Keng, zamonaviy, shinam va ko'rkam ushbu majmua Endrikta madaniyat mahalli fuqarolari yig'ini ayollarining eng sevimli maskanlaridan bo'lishi aniq. Respublika ishchi topari Shumanay rayonuna kelib, bu xalqning jag'dayin uyringan holda biz hayal qizlarga degan itibarni yelide kuchaytirib, go'zallik salonini kerak ekanligin ko'rib, bizga ulkan yordam berdi. Yaxshi imorat bilan bizlarni ta'minladi, ham bu yerda 9 hayal qiz jumis o'rni men bandlandi. Juda keng ham de qulay, jariq ham de zamonaviy bo'lib, hamma jihozlar жаратылған. Біз ауыл хайыл қызлары бұл жаратылып отырған имкониятлардан жүді қуанышылымыз. Осындай имкониятлар жаратып берген құрметлі президентімізге рахметлер айтамыз. Hunarmandlar maktabida qizlar bo'sh o'tirmasdan milliy kashtachilik, qo'y junidan gilam, kigiz to'qish, o'tov uchun bezaklar tikish, oyoq kiyimlari tikish sirlarini o'rganishmoqda. Bu ham oilaga daromad keltirib, ham ishsizlikning oldini oladi. Bugungi islohotlar to'lqini mo'ynoqliklar hayotini tubdan o'zgartirib yubordi. Davlatimiz rahbarining alohida e'tibori tufayli yurtimizning olis manzillarida hayot qaynamoqda. Ishchi guruhi tomonidan uyda o'tirgan ayollarning o'z tomorqasida bandligini ta'minlash maqsadida tuman hokimligiga 300 million so'm mablag' ajratildi. Mo'ynoqlik mashhur shoir Ajiniyoz yozganidek, "Bul dunyoning kerki odam balasi. Inson mehnati natijasida Mo'ynoqda obod manzillar bunyod etilmoqda. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan har yili yozgi ta'tilda 4-4,5 ming nafar qoraqalpog'istonlik bolalarning Toshkent viloyati, Samarqand viloyatida dam olishi tashkil etilar edi. Ayni vaqtda Qoraqalpog'iston Respublikasining eng chekka tumanlaridan biri Mo'ynoq tumanida 250 o'rinli bolalar sog'lomlashtirish oromgohi, ya'ni oq kema lageri qurilmoqda. Achunkinki bu lager mana shu hududdagi eng yirik obyektlardan biri hisoblanadi. Uni Mo'ynoqning javohiri deb atash mumkin. Ayni vaqtda maxsus loyiha asosida bunyod etilayotgan oromgohda qurilish ishlari yakuniga yetmoqda. Oromgohda bolajonlar uchun barcha imkoniyatlar muhayyo. Zamonaviy chiroqlar tunda atrofni yoritib, oq kema ko'rinishini oladi. Shuningdek, bolalar oromgohi faoliyat boshlashi bilan 100 nafarga yaqin mo'ynoqli xotin-qizlar ish bilan ta'minlanadi. Mo'ynoqqa yangi hayot kemasi qaytmoqda. Oq kema. U yurt bolalarining oppoq orzulariga qanot bag'ishlaydi. Respublika ishchi guruhining ushbu yo'nalishdagi faoliyati davom etadi. Qishloq aholisining shahardagidan kam bo'lmagan sharoitda yashash istagini rag'batlantirish qator ijobiy va ilg'or omillar bilan bog'liq. Bu birinchidan ko'rkam uy joylari, zamonaviy infratuzilma, qulay transport va kommunikatsiya, yangi quvvatlar va ish o'rinlari, pravard natijada esa aholi farovonligini ta'minlash degani.
Yurtimiz hududlari bo'ylab amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlarida avvalo shu masalalar ustuvor. Jizzax viloyatining Paxtakor tumanidagi eng chekka hudud Oltinko'l ham bugun tanib bo'lmas darajada o'zgargan. Oltinko'l mahallasi. Bu hudud Paxtakor shaharchasining chekka bir manzilida joylashgan. Avvallari qarovsiz joy bo'lgan bu maydon davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan qisqa vaqt oralig'ida obod maskan sifatida namoyon bo'ldi. Tumandagi ijobiy o'zgarishlar, umuman odamlarning ko'ngliga taskin berib turgan ezgulik ishlar bilan yaqindan tanishish maqsadida bu yerga Birlashgan Millatlar Tashkilotining O'zbekistondagi doimiy koordinatori Helena Fraser, OBC loyihasining O'zbekistondagi koordinatori Jon Makgregor va ko'plab mehmonlar tashrif buyurishdi. Mehmonlar yuqori kayfiyatda kutib olindi. Bu manzilga mahalliy aholi shahar ichidagi shaharcha deya nom bergan. Bu bejiz emas albatta. O'tgan qisqa vaqt ichida Oltinko'l mahallasida 3 va 4 xonadan iborat 3 sotixga ega bo'lgan jami 400 dan oshiq uy joy qurib bitkazildi. Ularning atrofida ijtimoiy infratuzilmalarni rivojlantirish ishlari ham amalga oshirildi. Hattoki bu hudud yaxshigina ishlab chiqarish quvvatiga ham ega. Bu yengil konstruksiyali Oltinko'l baraka chevarlari tikuvchilik majmuasidir. Bu mavzuga alohida to'xtalamiz. Nufuzli mehmonlar avvalo Oltinko'l mahallasidagi tartib, hududdagi yaratuvchanlik kayfiyati bilan ham tanishtirildi. Bunda mahalla guzaridagi shart-sharoitlar, bu yerda odamlar bilan ishlash tizimining qulayligi mehmonlarning qiziqishiga sabab bo'ldi. Ayniqsa, videorolik orqali bunyodkorlik jarayonini kuzatar ekan, bu yerlik aholining oldingi yashash sharoiti bilan ham tanishdilar. Avvallari abgor holda yashagan, bugungi sharoitdan butunlay dunyo qarashi, ma'naviyatida o'zgarish sezilayotgan uy bekalari uchun bu yerda qator qulayliklar borligidan mamnun bo'lishdi. Ta'kidlash joiz, Paxtakor tumani ham ko'p millatli xalq. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan aholining chin yurakdan minnatdorchiligiga sabab bo'layotgan bu kabi misollarni ko'plab keltirish mumkin. Bundan 2 yil oldin Chinoz tumanining asosan tojik millatiga mansub aholi yashovchi Tong Yulduz mahallasida ham shunday bunyodkorlik ishlari amalga oshirilgan edi. Это всё наглядная демонстрация той политики, которая Bularning barchasi O'zbekiston Respublikasi prezidentining olib borayotgan oqilona siyosati samarasi. Davlat rahbaringiz doimo xalqqa xizmat qilish davlat idoralarining vazifasi degan tamoyilni ilgari suradilar va barcha imkoniyatlarni ishga solib odamlar hayotini farovonlashtirishga safarbar etmoqda. Реализовать весь свой человеческий потенциал на благо развития своей родной земли. Asosiy mavzuga qaytamiz. Odamlarning harakatchanligini oshirib, farovonligini ta'minlovchi jihat uzluksiz mehnat muhiti deb qaraydigan bo'lsak, mana bu tikuvchilik korxonasining 500 nafar mahalliy xotin-qizlarni ish bilan ta'minlaganligini e'tirof etish o'rinli bo'ladi. Mehmonlar mazkur tikuvchilik majmuasidagi sharoitlar bilan ham alohida tanishib, yuqori baho berdi. Bu yerda tayyorlanayotgan erkaklar kiyimlari, ayollar va bolalar uchun tayyorlanayotgan sifatli kiyim-kechaklar to'liq eksportga chiqariladi. Chevarlarning har biri mutaxassis darajasida. The decrees of His Excellency the President. Bugungi ko'rganlarim meni hayratimni oshirdi. O'zbekiston prezidentining qarori va tashabbuslari bilan respublikaning barcha hududlarida keng ko'lamli qurilish, obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. Mazkur mahalla bunga yana bir misol. Bu yerda meni ta'sirlantirgan birinchi jihat kam ta'minlanganlarni qo'llab-quvvatlash, ularning kelajakka bo'lgan ishonchini oshirishdir. Eng muhimi bu yerdagi oila farzandlari ham bu imkoniyatlardan to'liq foydalanayotgani. Ikkinchidan, mahalla ahli to'liq yangi xonadonlarga ega bo'lishdi. Uchinchi jihat esa bu yerda yangi fabrika ish boshladi. Aynan u orqali insonlar o'z moliyaviy ahvolini yaxshiladilar, o'zlarini o'zlari ta'minlashni boshlaydi. Bir vaqt 500 odamning ishlashi bu korxonaning Yevropa standartlariga javob berishidan dalolat. Bu hali hammasi emas. O'zining fabrikasi, non sexiga ega bo'lgan mahallada alohida hammom ham bunyod etilgan. Undagi sharoit markaziy shaharlarda ham kamdan-kam uchraydi. Albatta, bunday shinam ko'chalarda yurishning ham o'zgacha gashti bor. Mehmonlar shu mahalladagi aholi yashash xonadonlariga ham kirib ko'rishdi. Odamlarning yashash sharoitlari mehmonlarda yaxshi taassurot qoldirdi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining O'zbekistondagi doimiy koordinatori Helena Fraser bu tashrifni uzoq yillar eslab yursa ajab emas. No, это совершенно великолепно, что произошло. Bu yerda yaratilgan sharoit o'ta quvonarli holat.
ham yashash uchun, ham ishlash uchun barchasi muhayyo etilgan. Endi bu mahalla ahli bemalol o'zlarining mehnat faoliyatini olib borishlari mumkin. Bolalar uchun bog'chalar qurilgan. Bu mahalla odamlari o'zi uchun yangi xonadon qurishlari ko'p vaqtni talab etadi. Ba'zilarining imkoniyati yo'q, ammo obod qishloq va obod mahalla dasturi asosidagi ishlar natijasida ular o'z orzulariga yetishdi. Mehmonlarning mahalliy yoshlar bilan mazmunli uchrashuvi tarixga muhrlandi. Umuman, ushbu obod manzilda o'tgan 2 soatlik sayohat nafaqat xorijliklarning, balki mezbonlarning ham bir umr xotirasida qoladigan voqea bo'ldi desak xato bo'lmaydi. Akbar Xolmamatov, Navsattorov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Jizzaxdan. Dunyo davlatlarida bo'lgani kabi O'zbekistonda ham epidemiologik vaziyat sabab joriy etilgan karantin davri uyda shunchaki o'tirish emas, balki sevimli kitoblarni mutolaa qilish, hunar o'rganish, ijod bilan shug'ullanish, xullas, biror bir foydali ish bilan mashg'ul bo'lishning ayni fursati. Aslida farzandga yoshligidan hunar o'rgatish, biror kasbga yo'naltirish maqsadida ustozga shogird qilib berish bu xalqimizga xos qadriyat hisoblanadi. Navbatdagi lavhamiz yog'och o'ymakorligi bo'yicha 3-chi avlod vakilining faoliyati xususida. Hunarmandchilikdagi yaxshi an'analar va ulkan salohiyat avloddan avlodga o'tib kelayotgan qadriyatlar, karantin talablari ular uchun to'siq emas. Hunari, unga bo'lgan muhabbati hamisha o'zi bilan bo'lgan usta qayerda, qay yo'sinda bo'lmasin, sevimli mashg'uloti uchun imkon topadi doim. Xuddi katta bobosining hunarini 25 yilki davom ettirayotgan o'ymakor naqqosh usta Mirmaqsud Mirrahimov kabi. Suvga chidamlilik, issiqlik izolyatsiyasi, to'qima naqshlarining boyligi bilan o'ziga xos xususiyatga ega bo'lgan yog'och hunarmand ustaning mashaqqati, mehri bilan ana shunday ajoyib ko'rinish kasb etdi. Hunarmand ustaning sehrli qo'llari mehnat mahsuli bo'lgan mo'jiza aslida bu. Karantin davrini ham usta hunarmand uchun alohida ahamiyati bor. Bu davr o'z ustida ishlash, yangidan yangi naqshlarni o'ylab topish uchun qo'shimcha vaqt, qo'shimcha imkon degan aslida. Anası eski hazırlığı işleyen, başlayan işimi 2 yıl önce başlayanıydım. 2 yıl önce başlayıp koyanımca hala hiç kolum değmezkeniydi. Yani başka işle köprü giden, ya bir hafta yugur yugurlarını köprü giden kızımca vakti acele tamamen şu işi bitirişi. Ben şu karantin bakanası da şu işi bana anca çalıcı olarak bitirip koydum. Bu eser bizden nakbaşlığını kitabı etsene dedi. Az o canım yönelişinde bir kısmı. Peki bir an o'ziga yarasha bir katta bir san'at. Umumiy statistika bugungi kunda 25 mingdan ziyod usta shogirdlar bilan jami 80 mingga yaqin oila hunarmandchilikdan daromad topayotganini ko'rsatmoqda. Barcha sohalarga kirib borgan axborot texnologiyalari taraqqiyoti bu yo'nalishda ham yordamga tayyor. Usta o'zi yaratgan mahsuloti haqida ijtimoiy tarmoqda ma'lumot qoldiradi. Shu yerning o'zida mahorat bilan ishlangan hunarmandchilik buyumlarini tanlash, uni xarid qilish uchun barcha imkon bor. Hunarmand bu nafaqat karantin, balki kelajak talabi ekanligi ham ta'kidlaydi. Telegram kanalimiz bor. Mana Telegram kanalda o'zimizning narsalarni mahsulotlar chiqarib turibmiz mana. Kreditga joylashtirib turibmiz. Mijozlarimiz shunda ko'rib o'zaro aloqada bo'lib turibmiz. Sotuv ham shu orqali yo'lga bo'lishi mumkin. O'zi kelajakda ko'proq shu faqatgina internet orqali, masalan, bundan keyin ham karantin tugagandan keyin ham ko'proq endi ishimiz onlaynga bir qismini ishimizni o'tkazamiz degan umiddaman. Chunki bu kelajak ma'lumcha shunda ko'rinmoqda hozir. Ustaxonasida hamisha shogirdlari qurshovida bo'lgan hunarmandning xonadoni uchun ham bu manzara begona emas. Unga havasda bo'lgan mahalladoshlari, farzandlari, o'z bolalari qatorida hunar sirlarini o'rganishga ishtiyoqmand. Hashit o'ziga mana 20 tadan oshiq asbob kerak bo'ladi. Har bitta aylanani bittadan o'zini tikanasi bor. Mamma kichkina aylanaga boshqa, sal kattaroq aylanaga boshqa, eng katta aylanaga boshqa, keyin to'g'risiga boshqa. Har xil asboblar bilan urib kesib chiqiladi bu. Aslida oddiy emas, taqdir yo'llarini belgilovchi chizgilar bo'lar. Shu kasb bilan ro'zg'or tebratdi va shu yo'lning past balandiga berilgan bardosh sabab bugun u usta hunarmand atalmish ana shu yuksaklikda. Muhit ta'siri esa farzandlari tanlovida ham seziladi. Avvaliga katta, hozir esa kenja o'g'li uning davomchisi. Bu hunar endi odamga sabrli bo'lishni o'rgatadi. Har bitta elementar narsalarga e'tibor berishni o'rgatadi.
Çünkü bu da her bir kişinin arası katta rol oynaydı. Karantin payda da nakışlarını yani mükemmelere okulup mesela adam oldum da künü boyu. Adamdan uğrayansam bu arada ustazımda. Adam şimdi hazır hem oymakar hem nakkaşladı. Ben fakat oymakar mı hazırçalı? Keyinçalı adamı yoksa bana nakışsam çizeme. Uşana hem uğrayanmakçı mı? Adam yoksa üniversal olur. Oddiy uskunadan chiqayotgan sas emas, o'tayotgan soniyalar bu. Hayot shu tarzda aylanaveradi. Adog'i yo'q nurli yo'l esa yana qanchadan qancha ko'ngillarga yorug'lik ulashadi hali. Siz Axborot 24 dasturini tomosha qildingiz. E'tiborchi rahmat. Salomat bo'ling.